Yozdirib qo'ygandik skriningga. Skrining birinchi xonaga kirasizlar, bu yoqdagi birinchi xona. Birinchi xona. Birinchi xona. Ha, birinchi xona. Ketdik. Shohi? Tinchlikmi, dadasi? Xolamni qizi bilan shu yergacha kelibsiz. Ha, charos. Ering bilan arazlashib, uyingga qaytib kelganding a? Menimcha, skriningga borishga odam topolmaganidan sizdan yordam so'ragandir-da. Sen nima qilyapsan bu yerda? Shohi? Ey, menga qara. Ersiz yasholmas ekansan. Menga qara, ey. O'zingni bos. Nega eringni arazlab uyga kelding? O'zingni bos, o'zingni bos. O'zingni bos. Endi erimga osildingmi? O'zingni bos. Shohi. Opangning ketidan qanday ish qilasan? Shohi, o'zingni bos, o'zingni bos. Ey, nima qilyapsan sen? Menga qara. Hozir uyga boraylik. Nimani tushuntirasiz? Uyga borib tushuntiraman hammasini. Nimani tushuntirasiz? Men yordam beryapman, shunchaki. Ha, qarang-a. Uyalyapman deb qo'ya qoling. Shohi, o'zingni bosgin, bo'ldi. Undan ko'ra hamma ko'rsin, bilsin kimligingizni. Bo'ldi, hozir hamma namoyon bo'lyapmiz, sharmanda bo'lyapmiz. Jiyanim bilan yurishga siz uyalmagan, hammani oldida baqirishga men uyalayman. Bo'ldi.